Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Ishonch savdo majmuasini ochilish marosimiga barchangizni xush ko'rdik. Qo'linglar bo'sh bo'lsa bir kudros konsertini yo'llab qo'yamiz. Javob topgan odamga mana shu yerdan ajoyib sovg'amizni taqdim etamiz. Kelishdikmi? Surxondaryo viloyatida Boysun tumanimizda Ishonch savdo markazlarimiz ochildi. Xaridorlar bundan ancha xursandmiz. Narxlar yaxshi, arzon. Barcha surxondaryoliklarga omad, ishonchga ishonchni davom eting. Qarsak chalib qo'yaylik, boysunliklar, xuddi o'zimiz yutganday bo'laylik. Ishonch savdo majmuasi muborak bo'lsin, qarsaklar ostida. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.